Payg'ambar alayhisalomning buyuk sahobiylarini hikoya etishda davom etamiz. Bugun navbat olamlarga rahmat elchisi sifatida yuborilgan oxirgi payg'ambarining jannat yigitlarining sayyidi deb ta'riflangan Abu Sufyon ibn Harisga yetib keldi. Bu voqiyatlarni tinglab turib, Alloh subhanahu va taoloning cheksiz hikmat egasi ekanligi yana bir bora amin bo'lsak ajab emas. Muhammad alayhisalom va Abu Sufyon ibn Harisning o'rtasidagi yaqinlikning naziri hayotda kamdan-kam uchraydi. Abu Sufyon payg'ambar alayhisalom bilan tengdosh, ular bir paytda tug'ilib, bir oilada ulg'ayishgan. Ular amakivachcha bo'lganlar. Haris va Abdulloh Abdulmuttolibning o'g'illari tug'ishgan aka-uka edilar. Undan tashqari Abu Sufyon payg'ambarimizning emchakdosh birodari, har ikkisini Halima, Sa'diya emizib katta qilganda, va nihoyat ular nubuvvat davridan ilgari qalin do'st o'rtoq bo'lganlar. Qiyofalari ham bir-biriga juda ham o'xshash edi. Bundan ko'ra yaqinroq qarindoshlik bo'lishi mumkinmi? Shuning uchun bu mustahkam aloqalarni bilgan odam hoy-nihoy Abu Sufyon payg'ambar alayhisalomning da'vatlariga birinchilardan bo'lib labbay degan peshqadamlar safida u kishiga ergashgan deb o'ylash ehtimoldan xoli emas. Ammo voqelik buning mutlaqo aksini ko'rsatadi. Payg'ambar alayhisalom oshkora da'vatni endi boshlab, avvalo qarindoshlarini ogohlantirgan paytlaridayoq Abu Sufyonning qalbida nafrat olovi alangalandi. Do'stlik adovatga, qarindoshlik yuz ko'rmaslikka, birodarlik gap o'qimaslik va to'sqinchilikka aylandi. Payg'ambar alayhisalomga robbilari tomonidan risolat vazifasi yuklatilgan kunlarda Abu Sufyon Quraysh qabilasining jasur pahlavonlaridan va dong'i ketgan shoirlaridan edi. U butun shoirlik iste'dodini Payg'ambar alayhisalomning chaqiriqlariga, bor kuch-quvvatini islomga va musulmonlarga qarshi qaratdi. Qayerda Nabi alayhisalomga qarshi fitna qo'zg'otilsa, albatta uning boshlovchisi Abu Sufyon bo'lib chiqar, qachonki musulmonlarga aziyat yetsa, bunda ham uning o'lishi salmoqli bo'lardi. U shaytonning so'ziga kirib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni haj qilgan, boshdan oyoq tuhmat va bo'xtonlardan iborat haqoratli she'r yozgan edi. Bu adovat qariyb 20 yil davom etdi. Abu Sufyon payg'ambar alayhisalomga muttasil turli hiyla-nayranglar bilan pand berishni payda bo'ldi. Musulmonlarga aziyat yetkazishning qanday usuli bo'lsa hammasini qilib ko'rdi. Makka fathidan biroz oldin Abu Sufyon iymonga keldi. Uning islomi haqida siyrat va tarix kitoblarida g'oyat ajoyib va ta'sirli qissa saqlanib qolgan. Keling so'zni uning o'ziga beraylik. Har holda o'z tuyg'ularini gapirib berish egasiga osonroq, tinglovchi uchun ishonchliroqdir. Abu Sufyon hikoyasi. Islom qat ko'tarib mustahkam qaror topgach, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Makkani fath etish uchun yo'lga chiqqanlari haqida xabar tarqaldi. Buni eshitib mening ko'zimga dunyo qorong'u bo'lib ketdi. O'zimcha o'yladim, endi nima qilaman? Qayoqqa qochaman? Holim ne kechadi? Xotinim va farzandlarimning oldiga borib, tezda safar tadorigini ko'ring. Biz Makkadan jo'nab ketamiz. Hademay Muhammad kelib qoladi. Agar musulmonlarning qo'liga tushsam, sog' qo'yishmasa kerak dedim. Ular meni insofga chaqirishdi. Ko'zingizni oching. Butun arab va ajamlar Muhammadga itoat izhor etishyapti. Uning dinini qabul qilishyapti. Siz esa hanuzgacha tish tirnog'ingiz bilan qarshi turibsiz. Vaholanki, uning eng birinchi yordamchisi siz bo'lishingiz kerak edi. Har tarafdan dashnom aralash da'vat eshitib, Muhammadning diniga moyillik tuydim. Shunda Alloh mening qalbimga hidoyat soldi. Shu zahoti yo'q o'rnimdan turdim. G'ulomim mazkurga bir tuya va bir otni tayyorlashni buyurdim. Keyin o'g'lim Ja'far bilan fursatni boy bermay Abvoga jo'nadik. Abvo Makka va Madina orasidagi diyor bo'lib, men Rasulullohni o'sha yerda to'xtaganlarini eshitgan edim. U yerga yaqinlashgach yuzimga niqob to'sib oldim. Chunki Payg'ambar alayhisalomning huzurlariga yetib, islomimni e'lon qilgunimcha yo'l-yo'lakay musulmonlarning birontasi meni tanib qolib, o'ldirib qo'yishi mumkin edi. Ulug'larni qoldirib, bir milcha masofani yayov bosib o'tdik. Shundoqqina yonimizdan musulmon askarlarining peshqadam guruhlari ketma-ket o'tib ketishdi. Men har safar jangchilar ichida Muhammadning meni taniydigan sahobasi chiqib qolishidan qo'rqib, yashirinib turdim. Navbatdagi guruhlarning birida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'rindilar. Men chopib u kishining oldilariga chiqdim. Ro'paralariga turib, yuzimdagi niqobni yechdim. Payg'ambar alayhisalom menga ko'zlari tushishi bilan tanidilar. Tanidilar u yuzlarini o'girib oldilar. Men yana u kishining ro'paralariga o'tdim. Payg'ambar alayhisalom yana teskari qarab oldilar. Bu holat bir necha marta takrorlandi. Men qanchalik janobimizning nazarlariga tushishga intilmayin, har safar harakatlarimiz zoya ketar, u zot meni ko'rishni mutlaqo istamasdilar. Yo'l-yo'lakay
payg'ambar alayhissalom mening islomga kirganimni bilsalar shubhasiz xursand bo'lib ketadilar. U kishining quvonchlariga ashablari ham albatta sherik bo'lishadi deb o'ylagan edim. Biroq payg'ambar alayhissalomning yuz o'girishlarini ko'rgan musulmonlar menga xomrayib qarashdi. Birontasi ham iliq munosabat bildirishmadi. Abu Bakrga yo'liqqanimda keskin orqasiga o'girilib ketib qoldi. Men yalvorgan namo Umar ibn Xattobga qaradim. U ham ro'y xo'shlik ko'rsatmadi. Balki dard ustiga chiqqonda ansorlardan birini menga qarshi gijgijlab qo'ydi. Haligi ansoriy meni rosa so'kdi. Ey Allohning dushmani, Allohning elchisiga, uzotning sahobalariga ozor beradigan hali senmisan? Sening payg'ambar alayhissalomga nisbatan adovatingni butun mashriq va mag'rib ahliga taqsimlasa ham ko'plik qiladi. U tinmay haqorat qilib boshqalar, atrofdagi musulmonlar menga o'qrayib qarashar, ayrimlari bundan xursand ham edilar. Nogoh men amakim Abbosni ko'rib qoldim. Chopib borib unga iltijo qildim. Hey amakijon, qarindoshligimiz, qavmimdagi obro'-e'tiborim tufayli payg'ambar alayhissalom mening islomga kirganimni ko'rib xursand bo'ladilar deb o'ylagandim. Ammo nima bo'lgani o'zingizga ma'lum. U kishi bilan gaplashib ko'ring, meni kechirsinlar. Yo'q dedi amakim. U kishining yuz o'girishlarini ko'rganimdan keyin sen haqingda bir og'iz so'z aytishga ham jur'at qila olmayman. Men uchun payg'ambar alayhissalom benihoya ulug' zotdir. Vaqt o'tsin, balki uzr aytishning qulay fursati kelib qolar. Ey amaka, meni bu ahvolda tashlab qo'ymay, qichqirib yubordim dahshatga tushib. Hozir sen haqingda og'iz ochishning mavridi emas edi u. Men tashvish va xavotir ichra amaka vacham Ali ibn Abi Talibni qidirib topdim. Ammo u ham iltimosimga xuddi amakim Abbosday javob berdi. Shunda men yana Abbosga murojaat qildim. Xo'p, siz Rasulullohga uzrimni yetkaza olmas ekansiz, jilla qursa hech holi jonimga qo'ymasdan hadeb meni so'kayotgan, muham yetmaganday boshqalarni ham qayrayotgan anavi kishini tiyib qo'ying. Amakim qandoq odam u deb so'radi. Men uning sifatlarini aytdim. U Nuaymon ibn Harisku, Najjor qavmidan dedi amakim. U uni topib kelish uchun odam jo'natdi. U kelgach nasihat qildi. Ey Nuaymon, bilib qo'y, Abu Sufyon payg'ambar alayhisalomning vakvatchasi. Mening akamning o'g'li. Bugun u janobimizning g'azabida bo'lsa, ertangni roziligiga ham erishib qolar. Shuning uchun uni tinch qo'y. Bu so'zlarni eshitgan Nuaymon boshqa menga aziyat yetkazmaslikka va'da berdi. Payg'ambar alayhisalom Juhfada, ya'ni Madinadan Makkaga kiraverishdagi makonda to'xtadilar. Men u kishi tushgan manzilga borib, eshigining ro'parasiga o'tirib oldim. Yonimda o'g'lim Ja'far ham bor. Payg'ambar alayhisalom ichkaridan chiqib kelayotib, meni ko'rishlari bilan teskari qarab oldilar. Men noumid bo'lmadim. Butun safar asnosida payg'ambarimiz qayerga manzil qursalar, eshiklarning to'g'risiga o'tirib olardim-da, orqamga o'g'limni turg'izib qo'yardim. Biroq u kishi har safar menga ko'zlari tushish hamono nigohlarini olib qochardilar. Bu holat ancha muddat davom etdi. Toqatim toq bo'lib, jonim hiqildog'imga kelgach xotinimga dedim: "Xudo haqqi, yo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mendan rozi bo'ladilar, yoki o'g'limni yonimga olaman u boshim oqqan tomonga qarab ketaman. To'ochlik va tashnalikdan sillam qurib halok bo'lguncha ketaveraman." Bu qasamning xabari payg'ambar alayhisalomga yetib borgach, menga rahm qildilar. Qubbalardan chiqayotib menga muloyimroq nazar bilan boqdilar. Endi men u kishining jilmayib boqishlaridan umid qila boshladim. Payg'ambar alayhisalom Makkaga to'liq fath va nusrat bilan dohil bo'lganlarida men muzaffar qo'shinning safida edim. Payg'ambar alayhisalom masjidga kirdilar. Men ham birga kirdim. Yonlaridan bir qadam ham bir lahza ham jilmadim. Hunayn jangida arablar islomni tak tomiri bilan sug'urib, musulmonlarni bitta qo'ymay qirib yuborish maqsadida payg'ambar alayhisalomga qarshi tish tirnog'igacha qurollangan, misli ko'rilmagan darajada son-sanoqsiz qo'shin topiladi. Nabiy alayhisalom sahobalardan tashkil topgan qo'shinning boshida mudofa uchun chiqdilar. Urushda men ham ishtirok etdim. Yog'iylarning mormalaxday behisob cherigini ko'rib, o'zimcha xudo haqqi, bugun payg'ambar alayhisalomga nisbatan qilgan jamiki adovatlarimni yuvib yuboradigan kun keldi. Mana endi janobimiz mening Alloh va Rasul rozi bo'ladigan ishlarni qilishimni ko'radilar deb qo'ydim. Jangning avvalgi lahzalaridanoq mushriklarning yaqqol ustunligi sezildi. Musulmonlar qo'shini orasida tartibsizlik va farokandalik paydo bo'ldi. Ba'zi kishilar chekinib, Rasulullohni jangohda ochiq tashlab ketishdi. Musulmonlar mash'um mag'lubiyat alamini tortishlariga yaqin qoldi. Bir payt qarasam, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ota-onam u kishi uchun fido bo'lsin, qonli jangning eng qizigan nuqtasida kulrang hachralarga minib, qilichlarni yalang'ochlagancha ulkan qoyadek turibdilar. O'zlarini tevaraklaridagi ashoblarini himoya qilib, xuddi sherbatchalarni qizg'anayotgan arslonday olishyaptilar. Men shoshib otimdan sakrab tushdim. Qilichimning qinini sindirib tashladim. Alloh ko'rib turdi. Men o'shanda payg'ambarimiz uchun qurbon bo'lishni istardim. Qamakib Abbos
Payg'ambar alayhissalom mingan hajrning jilovini ushlab, yon tomonlariga o'tdi. Men boshqa taraflarni egalladim. O'ng qo'limda qilich, hamla qilgan dushmanlardan himoyalanaman. Chap qo'lim bilan hajrning uzangisini mahkam tutib olganman. Mening jonimni Jabborga berib olishayotganimni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'rdilar. Biroq u kishiga orqamdan turganim uchun tanimay, amakim Abbosdan bu kim deb so'radilar. Amakim bu birodaringiz Abu Sufyon ibn Haris, undan rozi bo'ling ya Rasululloh deb qichqirdi. Payg'ambar alayhisalom, men undan roziman. Alloh uning qadimgi gunohlarini mag'firat qilsin dedilar. Janobimizning roziligi ko'ksimni quvonchga to'ldirib yubordi. O'zangida turgan oyoqlarimga labimni bosdim. U kishi menga qarab, birodar Azbaroy Xudo, olg'a bosing, olg'a bosing dedilar. Payg'ambar alayhisalomning so'zlari kuchimga kuch, g'ayratimga g'ayrat qo'shib yubordi. Qo'rquv nimaligini unutib, mushriklarga tashlandim. Musulmonlar ham men bilan birga hamla qilishdi. Dushman hujumga dosh bera olmadi. Bir farsaxcha chekinib borib, oxiri tumtaraqay qochishga tushdi. Hunayn ma'rakasidan keyin Abu Sufyon ibn Haris Payg'ambar alayhisalomning hurmatini qozonib, u kishi siylagan odamlar qatoridan o'rin oldi. Biroq o'tmishdagi nomaqulchiliklardan xijolat chekib, biron marta ham sarvara olamning yuzlariga tik qaray olmadi. Allohning nuridan mahrum, kitobidan bebahra holda o'tkazgan jahiliyat davridagi qora kunlari uchun ko'p afsus nadomatlar chekdi. Qur'on oyatlarini kecha-yu kunduz tilovat qilib, din ahkomlarini chuqur o'rganishga qattiq kirishdi. Dunyo va uning bezaklaridan yuz o'girib, Alloh subhanahu va taologa butun vujudi bilan lazzatlanib ibodat qilishdan boshladi. Bir safar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Sufyonning masjidga kirib ketayotganini ko'rib, Oyisha onamizdan "Bilasizmi bu kim?" deb so'radilar. "Onamiz yo'q" dedi. Payg'ambar alayhisalom dedilar: "Bu amakimning o'g'li Abu Sufyon ibn Haris. Qarang, u eng birinchi bo'lib masjidga kiradi, eng oxirgi bo'lib chiqadi. Sira ko'zini yerdan uzmaydi." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Rafiqul A'la huzuriga rahlat qilgach, Abu Sufyon yagona farzandini yo'qotgan onaday bo'zladi. Habibidan ayrilgan kishidan qayg'u chekdi. G'am va alamga, mung va hasratga to'la marsiya bitdi. Umar ibn Hattob radhiyallohu anhu xalifalik davrida Abu Sufyon ajalining yaqinlashganini sezib qoldi. O'z qo'llari bilan o'zi uchun qabr kavladi. Xuddi ajal bilan va'dalashib qo'yganday, 3 kun o'tib vafot etdi. O'limidan oldin oila a'zolarini, qarindosh urug'larini choralab vasiyat qildi. "Mening orqamdan yig'lamanglar. Xudo haqqi islomga kirganimdan beri bironta ham xatoga yo'l qo'ymadim." So'ng pokiza ruhini egasiga topshirdi. Janoza namozini xalifaning o'zi o'qidi. Barcha sahobalarni chuqur qayg'u qopladi. Abu Sufyonning o'limi islom va musulmonlar uchun ulkan musibat bo'ldi.